في القلب شعاع يهديني، نور الإيمان سرى فيني، وبذكرك يا ربي أرقى. عزيز برادرلارم، biz videolarni o'zbek tiliga tarjima qilishda bir qancha xarajatlarga duch kelmoqdamiz. Agar ko'proq ma'ruzalar tarjima qilinishini va o'zbek auditoriyasiga yetkazishimizni istasangiz, imkoningizdan kelib chiqib loyihalarimizni qo'llab-quvvatlash uchun quyidagi viza karta raqamlariga dunyoning turli burchaklaridan mablag' yuborishingiz mumkin. Bizni to'g'ri tushunasiz degan umiddamiz. Bismillah va alhamdulillah. Vassalatu vassalamu ala rasulillah. Alloh azza va jallaga, yetti qat osmonni va yerni yaratguvchisi bo'lgan qudratli va buyuk zotga hamdlar bo'lsin. Va uning sevimli habibi payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamga salovat va durudlar bo'lsin. Aziz birodarlarim, barcha hurmat ehtiromlar ila. Nima bo'lgan taqdirda ham men mana shu minbardan sizlarga ochiq va baland ovoz ila aytmoqchimanki, har bir iymon keltirgan mu'minga buni tushunib anglash juda ham muhimki, Allohning rasuli o'zining sahih hadislaridan birida marhamat qilib aytadilarki, Allohga va qiyomat kuniga iymon keltirgan kishi eng yaxshi va foydali gaplardan gapirsin. Aks holda sukut qilsin deganlar. Bu har birimiz anglab yetishimiz kerak bo'lgan shunday narsaki, bu biz sevgan Allohning rasuli buyurgan amaldir. Bu shu qadar ochiq va aniq buyruqdir. Har kimki so'zlashdan avval, bir so'z uchun og'zini ochishdan avval aytaman degan gaplarim faqat eng yaxshi va foydali deb o'ziga ishonch hosil qilgandan so'nggina gapirsin. Aks holda payg'ambarimiz aytganlaridek jim tursin. Hozirgi kunda har birimiz o'z fikrimizni yetkazishga yoki biror mavzu bo'yicha gapirishga oshiqamiz. Va bu bizni foydasiz bahslarga olib keladigan eng asosiy narsadir. Chunki har bir insonning o'z fikri bor. Har birimiz so'zlashni xohlaymiz. Har birimiz bu yoki boshqa mavzu haqida fikr va mulohazalar bo'lishini istaymiz. Qachonki menda sizlar uchun yangilik bo'lsa, Allohning rasuli payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning buyruqlari jim turishlikdir. Insonlar o'ylaydilarki, qachonki ularda yangilik bo'lsa, ular shu mavzu haqida gapirishlikda go'yoki qaynab toshadilar. Iboram uchun meni af eting. Agar siz og'zingizni yopib gapirmay tursangiz, siz aslida o'sha buyruqqa amal qilgan bo'lasiz. Bilasizmi, qanday mavzu bo'lishdan qat'iy nazar, bu yoki boshqa, agar sizda aytishga arzigulik biror bir yaxshilik xabari yo'q bo'lsa, Alloh haqqi jim bo'ling, gapirmang. Bu siz va biz uchun ham yaxshidir. Aziz birodarlarim, menga berilgan mavzu bu kechirishlik va af etishlik haqidadir. Allohga qasamki, azizlar, bu mavzu, ya'ni kechirishlik iymon mavzularidan biridir. Men kechagina yana aytganimdek, bugun ham aytaman, mana shu zalda o'tirgan har bir inson akam va ukamdir, birodarlarimdir. Va hozir shu vaqtning o'zida mana shu yerda o'tirgan har bir inson aytilayotgan mavzu va fikrlar to'g'ridan to'g'ri menga tegishli deb ishonishlari zarur. Agar hozirning o'zidan siz xayolingizda, hayotingizdagi mana shu mavzu kechirishlik haqidagi gaplarni eshitish zarur bo'lgan insonlar haqida o'ylayotgan bo'lsangiz, u holda men sizga yuragida, qalbida muammo bor inson aynan siz deb ayta olaman. Chunki agar Alloh o'sha insonlarni bu yerda bo'lishini istaganida edi, ular bu yerda bo'lar edilar. Ammo lekin ular bu yerda emaslar. Siz shu yerdasiz. Shunday ekan, siz o'zingizga savol berishingiz lozim. Ya Alloh, nega sen meni bu yerga keltirding? Kechirishlik mavzusi bu iymon mavzusidir. Va har birimizning bu hayotda kim bilandir qanaqadir muammolarimiz, tortishuvlarimiz bo'lgan. Va men sizlarga aytyapman, siz
Ha, siz ular emas, siz agar bu muammoni hozir shu vaqtning o'zida yechib olmasangiz, Alloh nomiga aytamanki, qiyomat kuni Alloh qarshisida turasiz va sizga ko'p qiyinchilik va azoblar bo'ladi. Chunki Rasul akram biz sevgan va ergashgan. Kechiringlar meni. Men buni bir necha bor aytaman. O'zining sahih hadisida payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam marhamat qilib aytadilarki, kechiringlar, kechiringlar, kechiringlar. Dunyodagi hayotingizdagi va sizning atrofingizda yashaydigan insonlarni kechiringlar. Zero siz qiyomat kunida Alloh azza va jallaga yo'liqqaningizda sizni ham af etsa. Dunyodagi, yer yuzidagilarga siylai rahim ko'rsating. Ularga rahim ko'rsating. Mehr ko'rsating. Nega deysizmi? Arshdagi Subhanahu va Taolo bir kun kelib sizga ham rahim shafqat ko'rsatishligi uchun. Kechirishlik bu iymondandir. Bu musulmonlarni va iymon keltirganlarni boshqa yuqori tabaqadagilardan ajratib turadi. O'sha darajalarga yetishlikka oshiqqanlar ular yuragidan kechira oladiganlardir. Mening ishonchim komilki, siz avtomatik tarzda aqlingizda bo'layotgan gaplarni, fikrlarni, mavzularni o'zingizga yarasha tahlil qilyapsiz. Hattoki birodarim, zo'r nutq, mashalloh, menga juda ham yoqdi, yaxshi chiqish, mashalloh. Ammo siz o'sha insonlar menga qanchalik qabih, yomon va xavfli ishlarni boshimga solganini bilmassiz, dersiz. Unday bo'lsa, men bugun aynan sizga aytish uchun, sizga uqtirish uchun shu yerdaman. Bugun men sizga nisbatan bo'lgan yomonliklar, dushmanliklar va razilliklar qanchalik darajada qattiq bo'lmasin, kechiring birodarim deb aytish uchun shu yerdaman. Musulmon inson rahim shafqatli, kechirguvchi bo'ladi. Iymonlilar bular yuragida rahim ne'mati borlardir. Biz yuragida gina saqlaydigan toifalardan emasmiz. Biz bulardan emasmiz, ammo shu mening yuragimni ezadiki. Aksariyat ichimizdagi musulmon birodarlar bir-birlariga nafrat, nadomat ko'ziyla boqishadi. Hattoki ular bir-birlariga urush e'lon qiladilar. Bir-birlarini sharmanda qilishlikka oshiqadilar. Bir-birlarining sirlarini oshkor qilishga urinadilar. Yuragimizdagi siylai rahim qayerga ketdi, birodar? Mehr qayerga yo'qoldi? Bizga nima bo'ldi? Bunchalik past darajaga borishimizga nima sabab? Vallohi, qarangki insonlar, o'sha mu'min birodarlarimiz bir masjidga ibodat qilish uchun borishadi, ammo bir-birlariga salom berishmaydi. Vallohi o'sha insonlarni ta'ziyada ko'rasiz, to'y marosimlarida, iyit bayramlarida ko'rasiz. Boshqalarni aytmayapman, men musulmonlarni aytayapman. Bir safda namozda birga turgan mu'minlarni aytayapman. Ammo ular bir-birlariga salom bermaydilar. Singillarimiz o'zlarini iymonlilikka, tavhidga, mujohidlikka da'vo qilishadi-yu, vallohi yuraklarda nafrat, nadomat jo'sh uradi. Hattoki bir-birlariga yomonliklarni, o'limni tilashadi. Ikki aka-uka, Sidneyda men ikki aka-ukani bilaman. Vallohi qondosh jigarlar akasiga 8 yoshidan beri gapirmaydi. Bitta uyda turishadi va bitta xonada uxlashadi. Va so'rasak, birodarim, nima bo'lgan, nega shunday desak, vallohi bu shu qadar ilgari bo'lganki, men nima bo'lganini ham eslay olmayman, nima uchun gapirmayotganimni ham bilmayman deb javob beradi. Voja, qarang, oila a'zolari bitta oila bir stolda taom yeyishadi, bir-birlarga non ulashishadi va ular bir-birlari bilan so'zlashmaydilar. Men bunday insonlarga yaqinlashmayman. Bundaylarga salom berganimdan ko'ra o'lganim yaxshiroq, deymiz. Nahotki va shu bizning dinimizning ahvolimi? Shumi biz yetib kelgan joyimiz? Va insonlar menga bilasizlarmi nima deyishadi? Birodar, men haqman.
Men shunga o'xshash bir qancha murosalarni yechishga harakat qilganman. Odamlar menga kelishiyu, birodarim, bizda shunaqa tortishuvlar, mojarolar bo'ldi, bizga yordam bera olasizmi deb ko'p so'rashadi. Odatda men bunday hollarda avval bir tomonni eshitaman va ahvolni o'rganaman. So'ng ikkinchi tomonni ham eshitaman. Alloh akbar. Bilasizlarmi, nimaga amin bo'laman? Insonlar ongi shu qadar yopiq, tor. Ular menga, "Eshit birodarim, men o'zimning haqqimdan boshqa narsa talab qilmayapman" deyishadi. Islom ko'zga ko'z, tishga tish din, to'g'rimi? Ya'ni haq din bizga faqat haqqimizni talab qilyapmiz xolos deyishadi. Va men o'zimning haqqimni to'liq talab qilyapman va menga boshqa narsa kerak emas deyishadi. Men sizga aytaman, agar siz shunday fikrlasangiz, sizga javob beraman. Vallohi, agar shu sizning yo'lingiz bosgan izingiz bo'lsa, men sizni ogohlantiryapman. Men bu yerda sizlarni ogohlantirish uchun kelganman. Agar siz shunday o'ylaydigan insonlardan bo'lsangiz, men so'zimga javob beraman. Siz qonga qon, ko'zga ko'z haqlikni talab qilyapsizmi? Bas, Alloh sizga ham qiyomat kunida qonga qon, ko'zga ko'z haq eshigini ochib qo'yadi. Har birimizning bu hayotda qilgan gunohlarimiz bor. Har xil qabih ishlarga borganmiz u, yana Alloh bu ishlarimizga be'tibor bo'lishligini, kechirib yuborishini tilaymiz. Har bir kimsa umid qiladiki, Alloh G'afurur Rohim, u eng buyuk va kechiruvchi zotdir. Shunday ekan, barcha qilgan gunohlarimni, razil ishlarimni kechirib yuboradi va men jannatga osongina to'g'ri yurib kirib boraman deb o'ylaydi. Siz Allohning sizga nisbatan shunday qilishligini xohlaysiz u, ammo aka-uka yoki opa-singlingizni kichik xatosi uchun kechira olmaysiz. Siz birozgina muammo yoki xafagarchiliklarni unuta olmaysiz. Vallohi, nima bo'lgan taqdirda ham siz uni unuta olmaysiz. Unuta olmaysiz u, ammo Alloh sizni yillar bo'yi o'qilmagan namozlar uchun, yillar bo'yi tutilmagan ro'zalar uchun, yillar bo'yi mast qiluvchi ichimliklar u, maylar ichirgani uchun, yillar bo'yi qilingan zino va fahsh ishlar uchun, yillar bo'yi qilingan harom va fasod ishlar uchun sizni kechirib yuborishini istaysiz u, ammo o'zingiz yurakdan bir musulmon insonni, birgina musulmonni arzimas narsa uchun kechira olmaysiz. Men sahobalarni nima uchun sevishimni bilasizmi? Men ularni bashar farzandi bo'lganliklarini yaxshi ko'raman. E'tibor qilinga. Ko'pchiligimiz bu hayotda sahobalarni ulug'laymiz. Ularni sevamiz, qattiq hurmat qilamiz desangiz, albatta men buni tushunaman. Ammo ko'pchiligimiz payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamning sahobalari haqida go'yoki ular farishta misol bo'lganlar. Ular hech qachon xato ish qilmaganlar deb o'ylasangiz, bu sizlarni eng katta xatoingizdir. Sahobalar bashar inson farzandlari bo'lganlar. Ularning xatolari bo'lgan. Gunoh ishlar qilishgan. Bir-birlari orasida fikrlar zid kelgan, bahslashishgan, arazlashgan. Ular oddiy insonlar bo'lganlar, lekin bilasizlarmi, nima ularni boshqalardan ajratib turardi? Ular bir-birlari bilan kelishib yarashib ketishardi. Islom tarixida bir jangdan so'ng, azizlar iltimos qilib so'rayman. Bilmadim, qaysi yo'l sizlar uchun qulay. Agar ko'zlaringizni yumgan holda fikrlash qo'l kelsa, u holda ko'zlaringizni yumib olinglar. Men sizlarni haqiqatdan ham bo'lgan voqeani qalban his qilgan holda ko'z o'ngingizga keltirishingizni, qalban o'sha voqea sodir bo'lgan joyda siz ham bo'lganligingizni tasavvur qilishingizni xohlayman. Bir jangdan so'ng sahobalar jamlanishib, jangdan olingan hadiya ulushni taqsimlash uchun to'plandilar. Ulush bu o'sha urushdan qo'lga kiritilgan qurol-yaroq, o't yoki echki, xo'jalikda qo'llaniladigan jamiki kerakli narsalar bo'lgan. Sahobalar to'plandilar va ular shu o'ljani qanday taqsimlanish haqida fikr bo'lisha boshladilar. Shunda Abu Zar radhiyallohu anhu. Abu Zarni tanimaganlar uchun u kishi juda ham kelishgan, baland bo'yli, haqiqiy arabiylardan bo'lganlar. Ya'ni suyak suyagigacha haqiqiy arablardan chiqqan sahoba edilar. Ya'ni even Arabs, the Bedouins used to say this guy's too Arab for us. Really staunch Arab.
Shunday qilib Abu Zar radhiyallohu anhuga navbat kelganida u o'z fikrini bildira boshladi. He says, you know what? I think this is how we should distribute the booty. Shundan so'ng navbat Bilol radhiyallohu anhuga, Rasulullohning muvoziniga yetdi. Bilolni tanimaganlar uchun u kishi qora tanli qul bo'lganlar. Abu Bakr radhiyallohu anhu uni sotib olib qullikdan ozod qilganlar. Xullas navbat Bilol hazratlariga kelganida, u zot hurmat va ehtirom ila xush muomalalik bilan Abu Zar radhiyallohu anhuga "Meni af eting, lekin men sizning fikringizga qo'shila olmayman. Ey Abu Zar" deb aytdilar. Abu Zar juda ham g'azablandilar va hatto "Sen ey Bilol, sen ey qora xotinning bolasi, hali sen mening fikrimga qarshi chiqyapsanmi?" deb baqirdilar. Dindan xabari yo'qlar Abu Zarning so'zlarini to'g'ri deb o'ylashi mumkin edi. Albatta Bilol hazratlari juda ham qattiq ranjidilar. Hazrat Bilol nima qildilar bilasizlarmi? Uzot qattiq xafa bo'lganliklaridan u darhol majlisni tark etdi va to'g'ri Rasulullohning oldilariga bordilar. Barcha sahobalarga hurmat va ehtirom bilan men sizlar bilan hozirgi bo'lgan voqea haqida so'zlashmoqchiman. Tushunishimiz uchun Bilol hazratlari hozirgina tutgan yo'li haqida aytmoqchiman. Ular majlisni tark etdi va to'g'ridan-to'g'ri Rasulullohning huzurlariga bordilar. Biz hozirgi hayotimizda bunday yo'lni nima deb ataymiz? U chaqimchi. U Rasulullohga meni sotgani, meni yomonlagani, meni yomon ko'rsatgani ketdi deymiz. Demoqchimanki, agar bizda urush, talash bo'lsa, nega shart o'rningizdan turib, Allohning elchisi huzurlariga borib, unga yig'lab bo'lgan ishlarni aytib bermaysiz? Chunki dinimiz talon-taroj qilindi. Bizning fitratimiz buzib tashlandi. Bugungi kunda biz din bilan yashamay qo'ydik. Haqqimizni talashadigan sudyalar ular Allohning elchilari emaslar. Bugun o'sha qonun, ya'ni yashash normalari, qoidalari mana nima bilan yashab qoldik bugungi kunda. Chunki mening va sizning ko'zingizda Bilol hazratlari sotqin, chaqimchi deymiz. Chunki u Rasululloh huzurlariga yig'lab da'vo qilish uchun bordilar deymiz. Yo'q, birodarim, biz nima qilamiz? Biz to'g'rirog'i bu voqeani qalbimizda, yuragimizda yana keyingi 20 yillik hayotimizgacha gina qilib saqlab qo'yamiz-da. Ularning har biridan qasos olish imkoniyatlari bo'lganida, ularni yerga urishlikka, yuzlariga tarsaki tushirishlikka, ularni barbod qilishlikka urinamiz. Ularga salomni bermay qo'yamiz. To'g'rimi? Chunki siz o'zingizning muammoingizni yecha oladigan birorta inson oldiga borishni istamaysiz. Qarang, Bilol radhiyallohu anhu bu yerda alamni ko'tarib yurmadi va darhol Rasulullohning huzurlariga bordilar. Va mana bu bo'lgan ish, mana bu mening so'zlarim va mana bunisi Abu Zarning menga gapirgan gaplari deb aytdilar. Ular bashar ahli bo'lganlar. Allohning payg'ambari sallallohu alayhi va sallam juda ham g'azablandilar. Va Abu Zar radhiyallohu anhu oldilariga bordilar. Va uning yoqalaridan ushladilar va "Ey Abu Zar, sening hali ham yuragingda johillik bor ekan, qalbingda hali ham johiliyatning izi bor ekan" deb aytdilar. Abu Zar nima qildilar? U shu kichkina meni shunaqa qildimi? Ha, men haqimda sen, ha, seni qarab tur dedilarmi? Yo'q. Abu Zar darhol qilgan xatosini anglab yetdi va xato qilganini tan oldilar. Bu ko'plarimiz, hatto o'zim ham tayyor bo'lmagan yo'ldir. Bu haqiqatdir. Hech birimiz xato qilganliklarimizni tan olmaymiz. Haddan tashqari manmanlik va qaysarlik yuragimizni chulg'ab olgan. Siz masalani o'zgartirib so'zlay boshlaysiz. Holbuki, nohaqligingizni tan olish bilan yakun topadigan masala bu. Lekin menda yangilik bor sizlar uchun. Manmanlik Allohgagina xosdir. Va sahih hadisda keladiki, yuragida hattoki zarracha miqdorida manmanlik bor inson jannatning hidini ham hidlamaydi.
siz xohlaganingizcha yechim chiqarishingiz mumkin. Abu Zar esa xatosini tan oluvchilardan edi. U nima qildi? U Madina ko'chalarini Bilol hazratlarini izlab yurib borardi. Va Bilol hazratlarini Madina ko'chalaridan birida uchratib qoladi. U Bilol hazratlari oldilariga boradilar-da, boshlarini Bilol hazratlari oyoqlari ostiga qo'yadi. Va yo Bilol, Allohga qasamki, oyoqlaringni boshimga qo'yib tepkilab o'tmaguningcha men boshimni ko'tarmayman dedilar. Va Madina ahli bugun kim sharafli va kim sharafsiz bo'lganliklarini ko'rib qo'ysin dedilar. Va ko'pchiligimizga yoqib tushadigan holat bu. An opportunity that most of us would love to have with those that hurt us. Allohu akbar, musulmonlar. Islom har tomonni chulg'ab olgan bo'ladi. Ammo vallohi ular qalblarida olib yuradigan gina nadomatlar go'yoki quturgan hayvon kabidir. Aksariyat insonlar, yo'q, albatta men ularni kechirganman, unutganman deb da'vo qilishadi. Ammo ularni qo'llarini ushlasang, yuragiga boqsang. Qarang, Bilol hazratlari qanday yechim topdi. Bilolni ranjittilar. Abu Zar xato qildi va bu Madina ahliga eshitildi. Abu Zar Biloldan uning boshini bosib o'tishligini so'radi hatto. Nima qildi deysiz? U uning boshini bosdimi? U tizzalab o'tirib oldi va Abu Zarning peshonasidan o'pib, "Seni kechirdim va men seni Alloh uchun yaxshi ko'raman, ey Abu Zar," dedilar. Va shu bilan masala hal bo'ldi va hech qachon bu haqda yana og'iz ochmadilar. Va mana bular sahobalar edilar. Mana bu yo'l bizning ota-bobolarimiz bir-birlariga nisbatan tutgan yo'l edi. Kechirishlik, ginani qo'yib yuborishlik. Qanday johillik, yomonlik qilinishdan qat'iy nazar. Qanchalik sizga azoblar yetgan bo'lsa ham, kechiring, unuting birodarim. Biz kimmiz? Ayting aziz birodarlar, mana shu yerda o'tirgan barchangizni so'roq qilardim agar. Aytinglar, kimmiz? Gunohlardan mutlaqo forig'mizmi? Aytinglar. Qaysi birimiz hech qachon xato, gunoh ish qilmagan? Qaysi birimiz hayoti mobaynida biror marta bo'lsa ham adashmagan? Hech kimimiz. Unday bo'lsa nima muammo, birodarlar? Unuting, bir-birlaringizni kechirib yuboring. Bir-birimizga rahim shafqatli bo'laylik axir. Ba'zi birlarimiz deymizki, men bu insonni yomon ko'raman. U juda ham xudbin, yomon odam deymiz. Aziz singlim, og'am, bu gaplar ular haqida emas axir. Mayli, ular eng yomon insonlar bo'lishsin. Gap ular mening kechirishimga, rahim shafqatimga loyiq yoki loyiq emasligi haqida emas. Gap faqat men va Alloh o'rtasidadir. Agar men qalbimda kechirishlikka moyillik kuch topolmayotgan bo'lsam, u holda qaysi mantiq ila men Allohning kechirishligini, meni af etishligini kutyapman-a? Vallohi insonlar menga kelib o'zlarining mojarolarini so'zlashadi. Vallohi eshitsangiz ensangiz qotadi. Shu qadar achinarli, shu qadar nojo'ya holki. Ha, u men haqimda Facebook sahifasida shunday post qo'yibdi va insonlar men haqimda shunday deyishibdi. Bir safar men uni majlisda ko'rdim va u meni ko'rib oldimga kelmadi. Men ularni barcha kechalarga, to'y marosimlariga taklif etdim, lekin ular hech ham kelmadilar. Ular bizlarni hech ham taklif qilishgani yo'q. Shunchalik tubanlik va achinarli holatki, hech ham eshitmaganman bundaylarni. Bilasizmi? Nahotki biz shunchalik tuban bo'lib ketdik. Qani bizda rahimdillik alomatlari? Kechirishlik ne'matlari qani bizda? Bir kecha ayolim menga Facebook sahifasida menga bir postni ko'rsatmoqchi bo'ldi. Qaysidir bir ayol turmush o'rtog'i bilan bo'lgan mojarosini, ya'ni tushunmovchiliklarini ommadan so'ramoqdaki, aziz opa-singillarim, men qanday yo'l tutay deb. Allohu akbar. Butun sahifa to'lsa ham, butun tarmoq to'lib ketsa ham, o'sha inson uni gap qilsa, mishmish tarqatsa, do'zaxiy deb la'natlasa, tashlab ketsa ham, qarang, bu kulgili emasmi? Aslida bu kulgili siz uchun, to'g'rimi? Nima bo'lgan taqdirda ham keling xotirjam so'zlashaylik. Bir-birimizni tushunishga harakat qilaylik. Munosabatlarni tiklashga harakat qilaylik. Yo'q, aslo bo'lmaydi, yo'q.
Biz nima, foydasiz, keraksiz bir martalik jamiyat bo'lib qoldikmi? Yoqmayaptimi? Chiqindi idishga uloqtiring. Yangisini oling. U sizni xafa qildimi? Ranjitdimi? Jin ursin, boshqa do'st toping. Hammasini chiqindiga chiqaring. Nima qilasiz, a? Qani, rahimdillik qayerga ketdi, birodar? Qani u? Qani sokin kechirguvchi qalblar? Qani? Allohga qasamki, men tushunmay qoldim. Yana biz payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamning ummatlari bo'lishlikni da'vo qilmoqdamiz. Agar shunday bo'lsa, men sizlardan iltijo qilib so'rayman. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga ergashing. Bizga nima bo'ldi? Oila a'zolarimizga nimalar bo'lyapti? Men tushuna olmay qoldim. Agar siz holatingizni Allohning rasuli bilan bo'lgan holatga taqqoslamoqchi bo'lsangiz, vallohi eng yomondir. Muhtaram aka-singillarim, birodarlarim, bilasizlarmi? Bu juda ham g'aroyib narsa. Sizning payg'ambaringiz, sizning habibingiz, biz sevamiz, jonimiz unga fido bo'lsin deya da'vo qilayotgan habibimiz sallallohu alayhi va sallam. Men sizlarga aytayapman, menga ergashmanglar. Mening so'zlarimga quloq solmanglar. Mashoyix va ulamolar so'zlariga quloq solmang. Men sizlardan shunchaki talab qilmoqdamanki, sizlardan iltijo qilib so'ramoqdamanki, payg'ambarimizga ergashing. Bilasizlar, Allohning rasuli Makka shahridagi eng sevimli yosh o'spirin bo'lganlar. U zot eng pok va go'zal o'g'lon bo'lganlar. U zotni barcha Makka qizlari suyganlar. O'sha paytda hamma jamoat ahli suygan o'g'lon bo'lganlar. U zotni hattoki Amin deb ataganlar. Eng ishonchli va sadoqatli yosh yigit bo'lganlar. So'ng u zot dinni islomni targ'ib qila boshladi va u o'zini Allohning rasuli ekanligini bildira boshladi. Hech narsa o'zgargani yo'q edi. U zot o'sha Amin, eng ishonchli, sadoqatli edilar. U zot eng sevimli, ishonchli zotdan eng yomon aldoqchi insonga aylandilar. U zotni ustidan kuldilar, masxara qildilar, hattoki payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning muborak yuzlariga tufladilar. Bilasizmi, namoz o'qiyotgan vaqtida ham shu ishlarni qilardilar. Bilasizlar, hattoki ko'chadagi jinoyatchi, to'porlar orasida ham o'zicha bir kodeks, ya'ni qoida bor. Hech qachon jangga tayyor bo'lmagan insonni urilmaydi. Deydilarki, urma, hali qaragani yo'q. Ana endi qarang, payg'ambarimiz Muhammad sollallohu alayhi va sallam namoz o'qiyotgan paytlarida, sajdada turganlarida dushmanlar u zotning yelkalariga hayvon ichak a'zo chiqindilarini, ichak chavoqlarini olib kelib to'kishar edilar. Ular u zotni ustidan kuldilar, masxara qildilar, qiynoqlarga soldilar, hattoki yuzlariga tufladilar, oila a'zolariga ta'ziq o'tkazdilar, turli xil ziyon yetkazdilar, u zotni toshbo'ron qildilar. Shunday ekan, ey birodar, oldimga o'zingizni kichkina kino tomoshangiz bilan kelmang. 13 yil Makkada, 13 yillik ta'qib qilinishlik, vallohi nima uchun? Vallohi sizdan so'rayapman, nima qilgan gunohlari uchun? Siz u bizga tavhidni olib kelgani uchunmi? Makkada o'sha paytlar insonlar Ka'ba atrofini yalang'och tavof qilishar edilar. Turli xil ishlar Makkada sodir bo'lar edi. 365 ma'budalar. Nima qilibdi bir inson kelib birgina Allohga ibodat qilishlikka chaqirsa? Yo'q, Allohga qasamki, ular tug'yonga ketdilar. Ular Makkaning har bir qarich yerini, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning hayotlarini azobga aylantirish uchun shay qilib qo'ydilar. Ular avval birodar edilar. Balkim men oshirib yuborayotgandirman, ammo meni af etasizlar. Agar men bu yerda haqni gapirmasam, unda nega bu yerga yig'ildik? Sumayyani eslang, Sumayya ayol sahoba edilar. Unga nima qildi? Nima qilgan uchun? What did she do? La ilaha illalloh degan uchunmi? Makkada sahobalar oldida payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam ko'z o'ngida ular uning oyoqlarini ochib, jinsiy a'zolarini kesib qiynab o'ldirishdi-ya. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam ko'z o'ngilarida ularning qizlari homilali edilar. Bu maxluqlar qizlarini ajratdilar. Nima uchun? Bilgim keladi, qaysi qilgan gunohi uchun? Homilali ayolni ustiga chiqib sakradilar. U ayol go'dagidan judo bo'ldi va o'sha jarohati tufayli o'zi ham halok bo'ldi.
She ended up dying as a result of that wound. Uch yildir ki ular Muhammad sallallohu alayhi va sallam va sahobalardan bosh tortdilar. Ular mutlaq aloqani uzib qo'ydilar. Sahobalar aytganlarki, o'sha paytlarda biz daraxtning barglarini tanovul qilganimiz tufayli chiqindilarimiz ham hayvonlarning chiqindilariga o'xshab qolgan edi. Qattiq ta'zik, qiyinchiliklarni ular musulmonlar ustiga yog'dirdilar. Takror va takror dushmanliklar hukm surardi. Toifga borganlarida hattoki yolg'iz bo'lganlarida ham ming chaqirimlar narida bo'lsalar ham ta'qibni davom ettirishardi. Ularga musulmonlar gaplari yoqmasa, bor aytib qo'y ketaversin qaytib deyishlik mumkin bo'lgan holda bu kamlik qilib ular yosh bolalarga va telba kishilarga ularni ta'qib qilib quvishliklarini buyurishar edilar. Hattoki tosh bo'ron qilishib Muhammad alayhisalomning muborak tana a'zolarini qonga belagandilar. Uhud jangini qarang. Ular Abu Hamza radhiyallohu anhuni qatl qildilar. Qatl qilibgina qolmasdan uning tanasiga shu qadar shikast yetkazishdiki, hattoki uning jigarini sug'urib olib tishlashgacha bordilar. Jigaridan tishlab, uni chaynab, yana ustiga tuflab mazah qilganlar. Sahobalar deganlarki, biz hech qachon Rasul akram sallallohu alayhi va sallamni Abu Hamzaning jasadini ko'rganida yig'laganlaridek yig'laganlarini ko'rmagan edik deb xitob qilganlar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam o'zining amakilariga 70 marotaba janoza o'qiganlari haqida so'z yuritiladi. Ularning hammasi ularning barchasidan so'ng payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam yillar bo'yi qilingan ta'qib ta'ziqlardan so'ng Makka shahriga 10 minglik sahobalardan tuzilgan qo'shin bilan kelganlarida arab dunyosida bunga qadar bunchalik qo'shinni uchratishmagan edi. Va qachonki Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Makkaga g'alaba bilan kirganlarida uzot qay holatda kirib borar edilar? Rivoyatlarda uzot minib yurgan ulovlarning ustilarida boshlari peshonalari shu qadar egik o'tganlarki, hattoki ulovning tanasiga peshonalari tegib turar edilar. Uzot Allohga hamdlar, shukronalar aytib, bugungi g'alaba faqat Allohga tegishli deb aytib kelar edilar. Qachonki uzot haramga kelganlarida minglagan kofirlar uzotni kuzatib borar edilar. Minglagan tish tirnoqlarigacha qurollangan payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning birgina so'zi buyrug'ini eshitgan zohoti u zot uchun umrlarini, jonlarini fido qilishga shay turgan sahobalar bilan o'ralganliklarini ko'rib turishar edilar. Hattoki ular bilishar, eslashar edilar. Ha, biz bu zotga yillar bo'yi yomonlik, yovuzliklar qildik. U zotni xo'rladik, ta'qib qildik. Do'stlarini, oila a'zolarini qatl qildik. U zotni masxara qildik va endi u bu yerga g'alaba bilan kirib keldi deya o'ylashar edilar. O'ylasangiz kerak, uzot kofirlarni nima qildi deya. Ko'pchiligimiz bunday paytdan foydalanib qolishga urinamiz hatto. Uzot dedilarki, boringlar, har biringiz ozodsizlar. Men sizlarni kechirdim dedilar. Kofirlarni kechirib yubordilar uzot. Siz esa o'z musulmon birodaringizni, aka-uka yoki opa-singlingizni kechira olmaysiz. Nahotki shunday. Kechira olmaysiz, shunday emasmi? Nega? Siz o'zingizni shu qadar baland ko'rasizmi? Manmanlik faqatgina Allohga xosdir. Birodarlarim, bir-birlaringizga siylayi rahimli bo'linglar. Bir-biringizni kechiringlar. Allohga qasamki, qanday muammo bo'lmasin, har kimki o'zining haqligini talab qilib menga da'vo qilib gapirmasin, vallohi men yuzingizga otib gapiraman. Kechiring va unuting. Af eting va unuting. Ginani qo'yib yuboring. Gina qudratni ko'mib qo'ying. Va Allohga qasamki, qachonki birodaringizni kechirib yuborganingiz chog'i iymoningiz kuchayganini sezasiz. Birodarlar, ko'pchiligimiz yelkamizda tog'lar kabi og'ir bo'lgan yomon nafratlarni olib yuramiz.
va ko'pchiligimiz boshimizdan o'tgan holatlarni yopishni unutishni istaymiz. Vallohi, men bugun bu yerda sizga yetkazishlik uchun aytamanki, boring, o'sha siz dillarni og'ritgan, vayron qilgan yoki sizni dilingizni og'ritgan birodaringizga boring va chin qalbdan, ixlos bilan, iymondan kechirim so'rang va ularni ham kechirib yuboring. Balkim ichimizda kimlardir yaxshi so'zlar ila, mayli, men ularni kechirib yubordim, lekin bu haqda ular xabar topmasinlar derlar. U holda men sizga aytamanki, bu sizning mag'lubiyatingizdir. Men sizlarga ochiqchasiga borib, ovoza qilib, kechirim so'rashingizga va kechirib yuborishingizga chaqiraman. Va shundagina muammo batamom tugaydi. Men sizlarni chin do'st bo'lib, xiyobonga borib, kuchuklarni taomlantirishingizni so'rayotganim yo'q. Bunday qilishingizni so'rayotganim yo'q. Ayrim kimsalar hayotingizda sizga yomonlik qildi. Aslida ularsiz sizga yaxshidir. Shuning uchun sizlarga yuzlanyapman. Kechiring va unuting. G'uborlarni qo'yib yuboring. Vallohi, meni ham kechiringlar. Vaqtim tugab boryapti. Ammo men shu narsa bilan so'zlarimni tamomlamoqchiman. Sahih hadis. Rasul akram sallallohu alayhi va sallam bir kuni masjidda o'tirar edilar va ular bilan sahobalar ham bor edilar. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilarki: Allohga qasamki, hozir masjidga kiradigan inson jannat ahlidandir dedilar. Tasavvur qilinga, go'yoki siz ham o'sha majlisda o'tiribsiz va payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam Allohning nomi ila qasam ichib aytadilarki, masjidga kirib keladigan inson jannat ahlidandirlar dedilar. Sahobalar bir-birlari bilan pichirlay boshladilar. Go'yoki kim ekan u deya hayratlanishib. Hatto ular Umar ibn Xattob yoki Abu Bakr radhiyallohu anhular yoki biror bir ulug' sahoba bo'lsa kerak deb o'ylashar edilar. Lekin masjidga kirgan kishining ismi biror bir hadisda keltirilmagan. Hattoki sahobalarning ko'pchiligi uni tanimagan inson edilar. Aslida bizlar shunday o'ylaymiz. Ya'ni katta odam bu katta amal. Uni qara yoki bu kishini qara deb. Vallohi, Alloh qilgan harakatlaringizga emas, balki yurak qalbingizga qarab baho beradi. We judge each other through actions because we're shallow. Allah judges hearts. Shu payt sahobalar bir-birlariga yuzlanishib hayron qoldilar. Bu kim bo'ldi ekan? Ya'ni masjidga kirgan kishini hech birisi taniy olmadilar. Ikkinchi kuni ham Rasululloh sallallohu alayhi va sallam yana masjiddagi majlisda Allohga qasamki, masjidga hozir kiradigan inson jannat ahlidandir deya xitob qildilar. 3 kun qator xuddi shunday voqea yuz berdi. Yana xuddi o'sha birinchi kuni masjidga kelgan kishi yana kirib keldilar. Sahobalarning biri dedilarki, vallohi bu insonni hattoki ismini ham bilmaymiz. Men Rasululloh oldilarida yursam-u, menga jannat xabari yo'q, lekin bu insonga shunday xushxabar dedilar. Bilasizmi, o'sha sahobaning ismlari Abdulloh ibn Amr edilar. Kelinglar, sizlarga birozgina Abdulloh ibn Amr haqida qisqacha aytib beraman. Zero hikoyamni mohiyatini yaxshi tushunsangiz. Abdulloh o'sha, ya'ni bu inson kim, 3 marta jannat xushxabarini olgan inson kim ekanlar deb gapirgan sahoba edilar. Abdulloh Amr ibn Azning o'g'illari edilar. Amr ibn Az esa Misrni fath qilgan sahoba edilar. Tushunyapsizlarmi? Uning o'g'li Abdulloh Allohga ibodat qilishlikda tengi yo'q taqvodor va buyuk sahobalardan edilar. Sizga aytib beray qanday ekanligini. Rivoyatlarda keladiki, Abdulloh ibn Az va uning otasi o'rtalaridagi farq 11 yil bo'lgan. Ya'ni ota o'g'il oralaridagi yoshning farqi 11 yil bo'lgan. Bilasizlarmi, bu nimani anglatadi? Ya'ni Amr Abdullohni 11 yoshlarda ko'rganlar. Tasavvur qiling, mening 35 yoshli bo'ydoq og'am bor. Uylanish haqida o'ylayapsanmi desam, vallohi men hali juda yoshman deb javob beradi. Juda yosh? Birodarlar, 10 daqiqa muddat beringlar. 10 daqiqa, iltimos.
Aka uka opa singillarimiz 35 yoshda va hali ham turmush qurishmagan. Nimalar bo'lyapti axir? Vallohi birodarlar, men hayotiy fikr yuritaman, men mantiqiy fikrlayman. Kimdir menga birodar, men 5 yoshdaman, hali uylanish uchun juda yoshman desa boshqa gap edi. Mayli, unuting. Yoshlar ko'p ekan bu yerda, yoqsa sizlarga qattiq gaplarim bor edi. Agar sizlar zimistonlikdan o'zingizni olib chiqmasangiz, sizlar katta zalolatda qolasizlar. Xullas, Abdulloh va uning otasi Amr ibn As oralaridagi farq 11 yil bo'lgan. Va Abdulloh bolalik chog'laridan tortib Allohga kecha-yu kunduz ibodat qilgan yosh bola edilar. Tasavvur qilinga, qanchalik Abdulloh xulqli, ilmli va taqvodor bo'lganliklari uchun uning otasi Amr ibn As uni uylanishlikka buyurganlar. Wow, qanday qilib? Men ota-onamdan uylanishimni talab qilsam, ular menga ruxsat berishmasa. Bugungi kunning teskarisi. Uning otasi Abdulloh iltimos, uylangin o'g'lim deya iltijo qilib so'raganlar. Ya'ni uning otasi o'g'lini uylanishga majbur qilganlar. Iltimos birodarim, sahih hadis tushunishingizni, tasavvur qilishingizni xohlardim. Abdulloh yosh o'g'loni hech qachon ayollarni ko'rmaganlar. Hech qachon haromga yurmaganlar. Bilasizlar, u Madinada yashaganlar. Barcha ayollar o'rangan edilar va uning otasi uni uylanishga majbur qildilar va uning to'yi kuni kechasi tasavvur qilinga biroz yosh bolasiz u. Oldingizda go'zal, o'ralgan liboslarda, oldingizda siz bilan ketishga tayyor juft halolingiz, u o'zining yosh umr yo'ldoshini kelishini poylab o'tiribdilar. U xufton namozdan qaytib kelsa-yu, yosh go'zal ayol uni uyda kutib tursa. Ular uyga keldilar va nima sodir bo'lishi mumkin? U kishi uyga keldilar-da. Kechiring, men 2 rakat namoz ado etib olsam, nima deysiz dedilar. Qaysi ayol yo'q dedilar. Albatta, xo'p deb javob berdilar. Men sizni kutib turaman, siz esa namoz o'qib oling dedilar. Uning to'yi kechasi. U kishi xonaga kirdilar-da. Allohu akbar deya 2 rakat namozni xuftondan to bomdodgacha ado ettilar. Va uning ayoli kutib o'tiribdilar. Ishonchim komilki, u bir necha bora uxlab ham olgandirlar. Shunda ayoli o'yladilarki, mayli, u bomdodni o'qib oldimga kelsa kerak. Abdulloh namozni tugatdilar-da, shu onda ayoli uni tabassum ila kutib turgan vaqtida oldilariga keldilar-da. Vallohi, meni af eting, bugun ro'zadorman, dedilar. Nima? 3 kun takror u ro'zador bo'ldilar. Kechalari ibodatda, kunduzlari esa ro'zador bo'ldilar. Shu asnoda o'z juft halolini bokira saqladilar. Untouched. Pray to Wallahi I wouldn't have even prayed Isha altogether. For 3 days in a row. Amr ibn Az 3 kundan so'ng keldilar. Kelinlarini ziyorat qilishlikka keldilar va undan so'raganlarida Vallohi siz uni mendan ko'ra yaxshi bilasiz dedilar. 3 kundirki menga yaqinlashgani yo'q dedilar. U kishini juda jahli chiqdi va o'g'lini olib to'g'ri Rasululloh huzurlariga bordilar. Yo Rasululloh, buni bir nima qiling va bu bola meni o'ldiradi dedilar. Allohga qasamki, men buni sizlarga kayfiyatingizni ko'tarish uchun emas, balki Abdulloh ibn Amr qanday inson bo'lganliklarini aytish uchungina so'zlamoqdiman. Xullas, Abdulloh o'sha masjidda majlisda edilar va Rasululloh sallallohu alayhi va sallam o'sha insonni jannat ahlidan deya bashorat qilganlarida Abdulloh unga jannat xabari bor bo'ladi-yu, nega endi menga yo'q deya so'zlagan edilar. Shunday qilib Abdulloh o'sha inson oldilariga boradilar-da, yolg'ondek go'yo so'zlay boshladilar. Bilasizmi, men va otam oralarida shunaqa voqea bo'lgandi. Balkim uyingizda 3 kun tunashimga ruxsat berarsiz deb so'radilar. Ya'ni Abdulloh o'sha kishi o'zi qilmayotgan qanday amali bor ekanligini bilgisi kelar edi. Unda u inson albatta mening mehmonim bo'ling deya o'z huzurlariga chorladilar. Abdulloh aytadilarki, men uni go'yoki boyo'g'li kabi kuzatdim. Biz birga xufton o'qidik va uyga qaytdik. Va o'yladimki, u kishi tahajjudda tun bo'yi qoyim bo'ladi deb. Ammo u uyga keldi-da, uxlashga yotdi va bomdod namozidan biroz oldinroq uyg'ondi. Tahajjud namozini o'qidi va so'ng esa bomdod namozini ado etdi. O'yladimki, uning uzrlik bir ishi bordir deya xayol qildim.
Yok yok yok, bunday bo'lmasa kerak. Abdulloh aytadilar ki, men u kishini obdon kuzatdim. U kechasi uxlar va bomdod namozi vaqtidan biroz vaqt oldinroq uyg'onar va tahajjud namozi o'qiradilar. Biz birga bomdod namoziga chiqdik. Men o'yladim ki, u 100% ro'zador bo'lsa kerak deb o'yladim. Ammo u meni nonushta qilmoqlikka chaqirdi va biz birga taomlandik. Bu nimasi deya ajablandim. U takror 3 kun shunday tarzda o'tkazdi. Ya'ni roza tutmadi, ochiqcha ibodatlar ham qilmadi. Faqatgina namoz normalarini ado etar edi xolos. Abdulloh 3 kundan so'ng bag'rini tirnay boshladilar-da, u kishini oldilarga chorlab: "Eshting, birodar, vallohi otam bilan hech qanday voqea sodir bo'lmagan. Men sizni qandaydir o'zgacha amal yoki ibodat qilishingizni kutgan edim, ammo men hech qanday g'ayrioddiy amal ko'rmadim", dedilar. Shunda u kishi: "Vallohi Abdulloh, bu meni har kungi amalimdir va men sizdan hech nimani yashirmadim", dedilar. "Ishonchingiz komilmi? Boshqa amalingiz yo'qmi?" deb so'radilar. "Allohga qasamki, yo'q", deb javob berdilar. Unday bo'lsa rahmat sizga. "Mehmon qilganingiz uchun minnatdorman", dedilar-da, narsalarini yig'ishtirib keta boshladilar. Abdulloh ketayotgan paytda u kishi bir narsani eslab qoldilar-da, "Ey Abdulloh, men bir narsani unutibman", dedilar. Abdulloh: "Iltimos, menga ayting, u nima amal?" dedilar. Ular aytdilar ki: "Iltimos, eshiting. Har bir kecha uxlash uchun boshimni yostig'imga qo'yar ekanman, men dunyodagi barcha musulmonlarni kechirib yuboraman", dedilar. Abdulloh dedilar ki: "Mana bu amalingiz sizni batahiq jannatiylardan qilmishdir", dedilar. Bugungi kunda biz katta ismlarga ega sahobalarni yoqtiramiz. Albatta, ular buyuk sahobalardir. Ammo lekin Abu Damdamdek sahobalar haqida nima deysiz? Sahih hadisda keladiki, Allohning rasuli sahobalardan hadiya, sadaqa yig'ayotgan edilar. Shunda sahobalar o'rinlaridan turishib: "Ya Rasululloh, mana buncha tillo, ya Rasululloh, shuncha bosh tuya va hokazolar". Abu Damdam radhiyallohu anhu esa juda ham g'arib, kambag'al edilar va uning berishga hech vaqosi yo'q edi va juda xijolat chekdilar va shunda u Alloh va o'zi o'rtasida qasamiyot qilib: "Ya Alloh, ushbu kun men o'zimni, jonimni, yuragimni, hayotimni musulmonlar uchun baxshida etdim", dedilar. Ertasi tongda Rasululloh sahobalarni jamlab so'radilar ki: "Sizlardan kimdir jonini, yuragini, qalbini Alloh yo'lida baxshida qildi? Kimdir Alloh va o'zi o'rtasida sadoqat berdi?" deb so'radilar. "Kim u?" Abu Damdam juda xijolat bo'ldilar. Rasululloh yana qayta so'raganlardan so'nggina Abu Damdam: "Yo Rasululloh, men shunday qilgandim", dedilar. Va Rasululloh aytdilar ki: "Allohga qasamki, Alloh sening hadiyangni, sening sadaqangni qabul qildi", dedilar. Qani shunday jihatlarimiz? Qani shu jihatlar, birodarlar? Allohning habibi shundan keyin qachonki sahobalar oralarida nizolar chiqsa, bahslashib qolishganlarida Rasululloh: "Nega Abu Damdamdek bo'la olmaysizlar?" der edilar. Ha, menga bularni aytmang, birodar. Aytmang. Yakunlashimga ruxsat eting, 2 daqiqam qolibdi. Men sizlarga kechirimlilik bo'lishlik bu iymondandir dedim. Shunday emasmi? Siz o'ylashingiz mumkin, bu inson bilan oramizda tortishuvlar bo'lgan. Jin ursin, mayli, Alloh ularga kifoya qilsin, Alloh ularni yo'q qilsin, men tinchgina yuraveraman dersiz. Va ko'pchiligimiz o'ylaymizki, menga bu inson hayotimda kerak emas. Men o'zimning ishlarim bilan band bo'lay, vallohi sizlarga aytar gapim bor. Agar siz biror kimsa bilan janjallashsam, urushsam u va men o'zim yo'limda va u ham o'z yo'lida davom etsa-yu, agar siz men tinchgina haj qilay, bir necha bora umra amalimni ado etay, chiroyli soqol o'stiray yoki chiroyli kiyim kiyay va o'sha inson bilan bo'lgan janjal shunchaki bo'lgan deb parvo qilmay yurgan bo'lsangiz, u holda sizga aytar gapim bor. Sahih hadis. Iltimos tinglang. Allohning rasuli sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, har payshanba kuni sizning haftalik qilgan amallaringiz jamlanadi va Alloh huzuriga yetkaziladi va Alloh barcha gunohlarimizni kechirib yuboradi. Illo bir-birlaringiz oralaringizdagi gina qudratlardan tashqari. Menga qanday muammo bilan kelasiz, farqi yo'q.
Sizning akangiz, yoki ukangiz, balkim singlingiz, yoki opangiz bilan muammoingiz, balkim boshqa birovlar bilan tortishuvingiz bordir va siz ko'p vaqtlardan beri u insonlar bilan so'zlashmaysiz u, ammo lekin Qur'on o'qiysiz, har yili haj safarini amalga oshirasiz. Vallohi siz tufayli minglagan birodarlar islomga kirishgan bo'lsa ham, ammo lekin o'sha kundan boshlab qilingan har bir amalingiz Alloh huzurida katta bir nol kabidir. Yigitlar, men bu mavzuni juda yoqtiraman. Chunki eng tubigacha kirib boraman. O'ylamang, agar chiroyli soqol o'stirib olib, uzun ko'ylak kiyib, qorin solib, haqiqiy namunali mu'min kabi yursam bo'ldi deya. Islom haq dindir, birodar. Islom o'sha g'ururni, manmanlikni, nafsni sindiradi va siz hech kimligingizni tushunib yetasiz. Barcha maqtov va ulug'liklar, barcha manmanlik va baland g'ururlik, barcha buyuk darajalar faqatgina Allohga xosligini tushunib yetsangizgina bas. Siz unga yetaklovchi yo'lda bo'lasiz. Birodarlar, mening vaqtim tugab boryapti. Bir-birlaringizni kechiring. Bir-birlaringizga rahim shafqatli bo'ling. Zero yuqoridagi arshdagi Robbimiz ham bizga shafqat, rahim qilsa. Amin.